Siz TikTok platformasidan foydalanayotganingizda videolar ochilishi sekinlashganini sezgandirsiz. Balki ba'zilaringizda umuman ishlamayotgan bo'lishi ham mumkin. Chunki bu platforma va Twitter sizning shaxsingizga doir ma'lumotlarni O'zbekiston hududida joylashgan serverlarda saqlanishi talabini bajarmagani uchun 2-iyuldan cheklandi. O'zbekiston hududida bu servislardan foydalanish cheklangani borasida fuqarolar fikri bilan qiziqdik. Bekordan bekorga master cheklov. Qanaqadir tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lish kerak edi. Mənim üçün eləyəmən toğrayan bulu atkəndir bəlkə. Bazı bir vəməzələ deyib, bloklandı da oza. Yaşlı üçün indi toğrısı heç faydası yox. TikTok, Twitter, Vkontakt, Uzbekistan'da alı rojlamayan nərsələ, rojlayan atkən payıdə yaf qoyuş bu, başqaca nərsələ. Uzun faydalanan var. TikTok'da ki, həmə data bəzədə adam informatik yığadır. Yenə primər xər bitti Uzbekistan fıqarası. Informatsiyasini Xitoyga jo'natdi. O'zbekiston to'g'ri qotdi, shu zaprit qo'yayotgani bo'yicha. Masalan, Twitter, Facebook'lar ham kerak narsa emas-da o'zi. O'rnatilgan cheklovga TikTokdagi 100 minglab, hatto millionlab muxlis orttirgan qisqa video mualliflarining munosabati qanday? Bu O'zbekistonda TikTok sekirlashib qolganiga yoki bloklandi deyshyapti. Bunga sabab har xil bachkana qirg'lar, masalan, haykallarning oldida bir avliyolarimizga hurmatsizliklar bo'lgani uchun deb o'ylayman yoki juda ham so'kinib kontent qiluvchilar juda ham ko'payib ketdi. Oxirgi paytlarda masalan, o'zimiz kontent chiqaruvchi bo'lib turib, men o'zimiz yerektirdi bu narsa. Rekt ko'rib o'tirsangiz, yaxshi narsadan ko'ra yomon narsa ko'proq rekomendatsiyaga chiqadigan bo'lib qoldi. Endi bir tomonidan alam qiladi-da, endi chiqayotgan joyingizda endi O'zbekiston bloklab qo'ysa ta'siri yomon bo'ldi menga. Instagramda to'g'ri auditoriyam ham bor, o'tkazib olganman, lekin ba'zi ham TikTokda o'yinga tushib boshqa qilish. Bolasi maktabga chiqqan odamlar ham chiqib, bir-biriga so'kinib, bir-birini hatto onasidan haqoratlashgacha bir-biriga ruxsat berib, PR qilib tashlashdi. O'shaning uchun ham deb o'ylab qarasa, bu tomondan ham to'g'ri, lekin o'sha O'zbekistonda TikTok hamda Twitterda ko'plab yana ijtimoiy tarmoqlarga shaxsiy ma'lumotlar berilishi haqida ham so'ralgani uchun endi baribir ham bu ham kerak-ku davlatga. Guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Chindan ham so'nggi vaqtlarda TikTok platformasida yoshlar orasida keraksiz illatlarni tarqatayotgan videolar ko'paygandi. Biroq cheklanishga bu holatlarni sabab sifatida baholash ham noo'rin, chunki avvalroq may-iyun oylarida O'zkom nazorat matbuot xizmati bu servislar ma'muriyatlariga shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi qonunning 27.1 moddasi talablariga rioya etilishini ta'minlash choralarini ko'rish yuzasidan ko'rsatmalar berganini ma'lum qilgan edi. Shaxsga doir ma'lumotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 27.1 moddasi talablariga zid ravishda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining shaxsga doir ma'lumotlariga ishlov berilayotgani uchun ayrim ijtimoiy tarmoqlar 2021 yil 2-iyuldan shaxsga doir ma'lumotlar subyektlari huquqlarini buzuvchilar reyestriga kiritildi va internet tarmog'ida mazkur resurslardan O'zbekiston Respublikasi hududida foydalanish o'rnatilgan tartibda aniqlangan kamchilik bartaraf etilgunga qadar cheklandi. Hozircha Twitter, TikTok va boshqa servislarning O'zbekiston hududida bloklangani yoki ularga kirish tezligi majburiy pasaytirilgani yuzasidan rasmiy bayonot berilganicha yo'q. Lekin bu servislar fuqarolarning shaxsga doir ma'lumotlarini muhofaza qilish talabini bajargach, O'zbekistonda yana avvalgidek ishlashi mumkin. Bu kun Husnoddin Jumaboyev, Azizbek Mirzarahimov, Toshkent.